Blogger Abror Abduazimov hibsga olingan. 6-fevral kuni jinoyat ishlari bo'yicha Shayxon Tohir tumani sudi qarori bilan taniqli blogger va diniy voiz Abror Muxtor Ali qamoqqa olingan. Kunuz manbasiga ko'ra, u ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 194-modda, ichki ishlar organlari xodimining qonuniy talabini bajarmaslik va 195-modda, ichki ishlar organlari xodimlarining o'z xizmat burchlarini bajarishga qarshilik ko'rsatishda ifoda qilingan huquqbuzarlikni sodir etishda aybli deb topilgan.